Hammaga salom bolalar, sizlar bilan yana men Shavkatov Robuxel. To'g'ri, Roblox ham o'ynashdim. Bugun bir kun Minecraft o'ynaymiz. Minecraft qanaqa qilib скачать qilishni bilib oldim. Telegram kanalimga kirasizlar, ссылка turibdi. Ссылка ni anaga ham, pastga ham qo'yib qo'yganman. Kirib olib olishlaringiz mumkin. Bir kun Minecraft o'ynaymiz qishloqda. Qani, ketdi. Ketdi bolalar. O, qaranglar, tushyapti. Qanaysan, житель? Salom, qandaysan? Qolganlar ha? Bilmayman, aylanib yuribdi, bo'pti. Bo'pti. Ishi bormi menda? Mayli, kiraylik, qarang'i tushyapti, uxlash kerak. Uxlaymiz, hammaga xayr. Adashib ketdim-ku, nima qilib yotibman? Chapachangsiga mana bunday yotish kerak. Hammaga xayr. Odamlarni ovozi eshitilyapti. Eshik. Hammaga salom. Bugun yana man qo'limni yuvish kerak. Огород imni nima qilding? Kallangga qalpoq. Menga qara, житель. Житель. Kallangga qalpoq, bir-biringga be demadimmi? Bax, kel. Man sen огород imga qara deganim. Menga qara, menga qara. Voy qil. Tom ketib qolibdi. Bundan gaplashamiz. Hey, житель. Житель, menga qara, житель. Ko'zing ko'rmi? Yo, ko'zim ko'rmas, огород iga qarayapman. Qara, nima qilib tashlabdi mana ularni. Hozir qarab qo'yaman. Hey, nima qilyapsan? Voy qil. Rostdan nima qilyapsan sen? Senga ha dedimmi? Bular o'zicha qilib tashlayveradi. Ikki kishi urushib qilma, bir kishi qilsin. Короче, qo'shni uyiga qarash kerak. Qo'shni! Va qo'shni. Uydami? I, uyda yo'q ekan. Ha, aylanib kelamiz. Mer uydamikan? Mer! Ha, kiraymi? Assalomu alaykum, Mer. Qarab boring. Anaqda ikkitasi urushyapti. Ha, manga nima? Hozir qarab kelaman. Bir manga nima deysiz, bir qarab kelaman deysiz. Qaysi bir to'g'ri o'zi? Qaysi bir to'g'ri? Senga nima? Qoch uyimdan. Xo'p. Eshigingizni ochiq qoldiryapman. Yop eshikni. Bora qol, sen nima menga aql o'rgatyapsan? Do'stlar, aytaman. Ha, mer dalada. Tengteli. An, qiz bola житель lar ham bor, mana. Qandaysan? Gap otma, yerim bor. E, iningni sani. O, balacha. Qandaysan? To'xta, qandaysan? Men seni uraman deganim yo'q. Yordam beringlar. E, bular hammasi yordamchi. Ovqatlanish kerak. Uyimda nima bor ekan? Hozir kartoshka, ertalabdan kartoshka yegim kelmayapti. Uyda nima bor ekan? Uyimga qaysi bir kirgan bo'lsa uraman lekin. Men uyimga kirgan qo'ymayman. E, bo'l. Noto'g'ri yurib yubordim. Solamiz. Almazlar ham ko'p. To'g'risini aytsam bor-ku, haqiqiy mer bor-ku, ukamda. Ukam kirmadi. Hozircha ani житель mer qilgan. Qilib qo'ygan. Nima bor ekan? Alma yo'q ekanki, alma yedim, non ham yo'q даже. Non qilsa bo'lar. Hozir ikkindidan olamiz non. Oho. Молодец. Karates. O, mana mana mana. Qo'shnim urushmasa bo'ldi. Qanday urushadi? Men ikkinni qurib. Suv ichmam. Qo'l bitimni yuvmasdan turib hali ovqatlanibman. Yoki yuvdimmi? Esimda ham yo'q. Mayli. O. Огород imni buzib qo'ydim yana. Ha, to'g'rilab qo'yinglar. Mana non. Non qilib yeymiz. Odam ko'rmaganmisan? Ha, ko'rganman, man boshqa joyga qarayapman. San ering bormi yo'qmi? Yo'q. Muncha qochasan, masalan, yeb qo'yamanmi? Yo'q. Ha, nima qochyapsan? O, alo bor ekan. Jarayonda yurib aloni ko'rmabdim. Hozir yonib ketamanmi shunda? Man yongim kelmayapti. Skladga qarash kerak, skladda ham uy qurganlar. Yoki uy emasmi? Agar uy qurgan bo'lsa qaranglar. Aytdim-ku, uy qurgan. Sklad. Voy, kallangga qalbi sklad bu yerda emasdi-ku. Sklad ana uyda edi. Adashib ketdim. Mer. Uyni ochiq qoldiribdi mana ular. Qishloqi oq, qani qishloqi oq? Qishloqi oq, baxkida. Qayoqqa qochibsan, baxki, masalan, gapim bu. Nima deysan? Sen nimalar sotyapsan? Uzr, urib yubordim. Baxki. Voy qo'y. Men nimalar sotyapsan shuni ko'rmoqchiman. Aha. Bo'ldimi? Bitta shumi? Ha? Senga nima varaqli kerak? Skladga boraylik. Adashib ketdim. Skladda ham uy qurgan bo'lsa. Yo, uy qilmabdi, o'tlashyapti. Men qayerga qarayapti ukam? Ukam qayerga qarayapti? Ha, mayli, bir kun. Ha, mayli bolalar, bir kun. Bir kun Minecraft o'ynasdim. Shorts qilib ham o'ynaganlarimni qo'yaman. Hammaga xayr. Bye bye. Hammaga xayr. Blogerlarni qadam biling. Gapimni ko'ryapsizlar. Короче, obuna qo'yinglar. Hammaga xayr bolalar.